Ko'nglimizni og'ritganlar kulib yursin. Dardni yutib Alloh bilan dardlashamiz. Topganida to'kilmasin, to'lib tursin. Nasib qilsa qiyomatda gaplashamiz. Sukutimiz qo'rquv emas, iymondandir. Past bo'lsangiz nega sizga pastlashamiz? Jimligimiz qalbingizga xush yoqqanda, nasib qilsa qiyomatda gaplashamiz. Nolimaymiz yeb ketsangiz haqqimizni. Rizqimizni bergan bilan ahdlashamiz. Mahshar kuni uchrashtirar ruhimizni. Nasib qilsa qiyomatda gaplashamiz. Tashvish qiling, Yaratganga havolasiz. U dunyoda gunohingiz tan olasiz. Hozircha zo'r, keyin holi tang bo'lasiz. Inshaalloh qiyomatda gaplashamiz.